doya ne için geldin ey banda yaxshilikni qilgan hech qilmakanda bu hayotning sinovlari besh kunlik qadamingni o'ylab bosgin ey banda bu dunyoga nechun kelding ey banda yaxshilikni qilgan hech qilmakanda bu hayotning sinovlari besh kunlik qadamingni o'ylab bosgin ey banda ozor berma dilga man ham bir ko'ngilga barcha gunohlaring afn so'ragin ozor berma dilga man ham bir ko'ngilga barcha gunohlaring afn so'ragin what did them Bunus hech qanaqa xaker emas, bunus aniq. Akam o'ldirma akam! Unda sen o'ldirgansan. Yo'q! Sen o'ldirgansan. Yo'q! Endi buni muxtorning oldiga olib boringlar. Uni nima qilish kerakligini o'zi yaxshi biladi. O'ldiraman hammangni. Bu qotillar o'yini. Qotil! Yo'qotlaring buni. Hech kim sen ko'zini yoshlatmagin sen. Yastig'ir quritib Yig'latmagin sen farzandi onani bag'ridan yulab yig'latmagin sen otalar onalar yig'lasa shu dam osmonlar qo'shilib tilmay yig'larkan farzandi onani bag'ridan yulab yig'latmagin sen osor berma dilga malham ber ko'ngilga barcha gunohlaring Afn so'ragin Ozor berma dilga Man ham bir ko'ngilga Barcha gunohlaring Afn so'ragin Birinchi guruh tayyorlanamiz Bitta ishni boshlagandan keyin oxiriga yetkaz So'nggi bosqichga yetgan bolalarda vahshiylikni uyg'otish Boricha jo'nataveramiz Sizlarga katta rahmat. Sizga rahmat.